Pirimqul Qodirov. Yulduzli tunlar. Birinchilikni talashayotgan bu ikki og'ayni menga bo'lmasa, unga ham bo'lmasin deyishga tayyor ekanligi Boburga hozir aniqroq sezildi. Raqib og'ayni talashayotgan mamlakat ulardan faqat biriga yoki amakivachchalari Boburga tekkanidan ko'ra 7 yot begonaga tekkani afzalroq. Chunki begonalar ularning bunchalik baxilligini keltirmas edi. Nahotki jangga ham alohida chiqmoqchisizlar, dedi Bobur. Nachora, har kimning o'z cherigi, o'z sarkardasi bor. Men Muzaffar Mirzoga ishonmayman. Ammo siz bilan har qanday jangga birga kirishga tayyorman. Chunki sizga ishonaman. Amirzodam, siz Hirotda qoling. Neki darkor bo'lsa ayting, muhayyo qilamiz. Bobur og'a-inining faqat shu nuqtada yakdil ekanini sezdi. Jang ko'rgan Bobur butun bek va navkarlari bilan Hirotda qolsa-yu, vaqti kelib jangga birga chiqsa ularning mushkullari osonroq bo'ladiganga o'xshardi. Ammo og'a-inining qo'sh hokimiyati Boburga tagi chirib teshilgan kemaga o'xshab ko'rinardi. U bu kemada qolsa, paymonasi to'lgan og'a-iniga qo'shilib g'arq bo'lishi muqarrarligini tobora aniq his qilmoqda edi. Ertasi kuni peshin namozidan keyin unsiyaga Boburni ko'rish uchun kelgan Mavlona Fazliddin navkar u sardarlarning ko'ch yig'ishtirayotgan va safarga hozirlanayotganlarini sezdi. Yo'lakda tog'asiga duch kelib qolgan Tohir, "Ey, xayriyat, o'zingiz keldingiz, mulla tog'a", dedi. "Ha, ne gap, jiyanim? Ertaga tongda Hirotdan jo'nab keturmiz. Kobulgami?" "Ha", deb shivirladi Tohir. "Lekin podshohlar buni bilmasinlar. Ruxsati oliy shahar tashqarisida qishlamoq uchun berildi. Hammaga Xurosonda qishlagaymiz deb e'lon qilindi. Siz ham bildirmang." Mavlona Fazliddinning ruhi tushib, "Obbo", dedi. "Bizni sag'irdek mung'aytirib ketar ekansizlarda. Qish chiqsa siz ham Kobulga ko'chib boring. O'tgan gal uchrashganingizda Bobur Mirzo o'zlari taklif qildilar-ku. Ko'chib borish osonmi, jiyanim? 1 oy, 40 kunlik yo'l. Ayolmand odammiz." Mavlona Fazliddin xomush bo'lib, Boburning qabulxonasiga qarab ketdi. Bir vaqtlar Alisher Navoiyning qabulxonasi bo'lgan ko'rkam tanobining zarrin o'ymakor eshigi oldida yasovul yigit turgan edi. U ichkariga kirib tez qaytib chiqdi-yu, eshigini ochib Mavlonoga yo'l berdi. Uy to'rida Bobur bilan suhbatlashib o'ltirgan kishilarni Mavlona bir qarashda tanidi. Navoiyning nadimlaridan bo'lgan 45 yoshlardagi ko'sa odam, shoir Sulton Muhammad edi. Undan beriga mashhur xattot Sulton Ali Mashhadiy cho'kkalagan. Boburning o'ng tomonida Kamoliddin Behzod va Xondamir o'tirishibdi. Bobur Mavlona Fazliddin bilan o'rnidan turib ko'rishar ekan, boshqalar ham oyoqqa turdilar. Mavlona Fazliddin poygohga o'ltirmoqchi edi, yoshi undan kichikroq bo'lgan Xondamir, "Siz oliy mehmonimizning vatandoshisiz", deb uni o'zidan yuqoriga o'tkazdi. Mayuslanib o'ltirgan Xondamir suhbatni to'xtatgan joyidan davom ettirib, "Ajab kajraftor falak bu", dedi. "Amirzodam, siz Hirotning yuksak san'atiyu ajoyib iste'dodlariga havasingiz kelib so'zladingiz. Biz esa bugungi Hirotga Xudo sizdek ma'rifatli, sizdek iste'dodli podshoh bermaganidan dog'damiz." Bobur o'zini shuncha izzat-ikrom bilan mehmon qilgan podshohlarning sha'niga tegadigan gap aytishni istamas edi. "Mavlono, podshohlaringiz ham ma'rifatli zotlar", dedi. Kalta jingalak soqoli o'ziga yarashgan nafis yuzli ozg'in Behzod kinoya bilan dedi. "Amirzodam, podshohlarimizning biri oftob bo'lsa, biri mohtob. Xalq orasida hozir bir she'r tarqalmish. Mazmuni shuki,
Husayn Bayqaro haqiqiy podshoh edi. Uning ikki o'g'li ikki taxt ustida o'ltirib, biri oy men desa, biri kun men derlar. Erta yoki kech bir-biri bilan raqobat qilurlar. Bularning o'zaro kurashlari xuddi shatranj taxtasi ustidagi shohlarning kurashlariga o'xshaydir. Chunki bu ikkovi otalaridek haqiqiy shohlar emas, balki shatranj taxtasi ustidagi yasama shohlardir. Bu o'xshatish Boburning ikki podshohdan olgan taassurotlariga shu darajada mos kelar ediki, u beixtiyor kulib yubordi. Lekin og'a-inining raqobati shatranj o'yiniga o'xshashligi rost. Falokat shundaki, dedi Xondamir. Bu o'yinda ular Xurosonni boy bermoqdalar. Buni ularga so'z bilan uqtirish esa imkondan xoli. Shoir Sulton Muhammadning ko'zlari isyonkorona chaqnadi. Ularga buni so'z bilan emas, faqat shamshir bilan uqtirish mumkin. Xondamir eshik tomonga xavotirli ko'z tashlab qo'ydi. Bir vaqtlar Alisher Navoiydek odamga maxfiylarni yuborib qo'ygan podshohlar Boburning ketiga ham odam qo'ygan bo'lishlari mumkin edi. Sulton Ali Mashhadiy suhbatni xatarli mavzulardan nariroq olib ketish uchun yonida turgan charm juzdonni ochdi-da, bir dasta zarvaraq oldi. Faqir oliy mehmonimizning g'azallaridan bir nechasini ko'chirtirib kelgan edim. Varaqlar qo'ldan qo'l o'ta boshladi. Xattotning ajoyib san'ati tufayli har bir harf nafis va tirik tasvirga aylangan edi. Xondamir satrlarga ko'z yugurtirib, "O" dedi hayrat bilan. Ko'p shoirlar yorni ilohiylashtirib, butun najotni yordan izlab o'rganmishlar. Amirzodam bu odatiy aldanishlarga qarshi isyon qilgan kabi yozmishlar. Jonimdan o'zga yori vafodor topmadim. Ko'nglimdan o'zga mahramo asror topmadim. Bobur, o'zingni o'rgata ko'r yorsiz ki men. Istab jahonni muncha qilib yor topmadim. Mardona so'zlar, dedi Behzod Boburga qarab. Siz ming marta haqsiz. Odam o'ziga ham ishonmog'i kerak. Minnatdor men, Mavlono. Shoir Sulton Muhammadga ikkinchi she'rning matlayi yoqqan edi. Eshiting, janoblar. Sendek menga bir yori jafokor topilmas. Mendek senga bir zori vafodor topilmas. Mavlono Fazliddin og'ir tin oldi. Hozirgina so'zlashgan dardimizni aytmishlar. Bobur maqtovlardan xiyol o'ng'aysizlanib, janoblar dedi. Men sizlardek san'atkorlar bilan uchrashib, suhbatlashganim uchun Tangriga shukr qilaman. Faqirning qog'ozni qoralab yozgan satrlarim Mavlono Mashhadiyning tengsiz san'atlari tufayli sizlarga shunchalik manzur bo'ldi. Joiz bo'lsa, g'azallardan xotira uchun Mavlonolarga bir nusxadan bermoqchiman. Ayni muddao, dedi Xondamir quvonib. Bobur g'azallaridan ataylab 3-4 nusxadan ko'chirtirgan edi. Xondamirga, Behzodga, Sulton Muhammadga o'zlari yoqtirgan g'azallardan bir nusxadan berdi. Ular shoir va xattotning hurmatlari uchun g'azal bitilgan zarvaraqlarni olib, non kabi ko'zlariga surtib qabul qildilar. Bobur so'nggi g'azaldan bir nusxasini Mavlono Fazliddinga uzatib, "Mavlono, biz siz bilan faqat vatandosh emasmiz, hamdardu hasratdoshmiz," dedi. Mavlono Fazliddin g'azalni olib ko'ziga surtdi-yu, "Men amim men. Hirotda bitilgan ushbu g'azal tez kunda Samarqand va Andijonga ham yetib borur," dedi. "Xudo Amirzodam bilan bizni ham vatanga sog' salomat qaytgulik qilsin. Aytganingiz kelsin, Mavlono." Bobur Qosimbekni chaqirtirdi va Sulton Ali Mashhadiyga g'azallarni san'atkorona ko'chirganligi uchun oltin tugmalik kimxob tun kiydirdi. So'ng u Mavlonolarni hovliga kuzatib chiqdi. Hammalari xayrlashayotganlarida me'morga qarab, "Balki kelgusi yilda Kobulga borursiz, Mavlono," dedi. "Rost, katta me'morlik obidalari qurishga hali imkonimiz yo'q. Kobul hozir Hirotga nisbatan chekka bir viloyat. Ulug' san'atkorlarga makon bo'larlik saroyimiz yo'q.
lekin xudodan umidimiz borki, kelgusida tole bizga ham kulib boqqay. Biz ham ulug' san'atkorlarga makon beradigan kunlarga yetkaymiz. Taklifingizni bajonidil qabul qilurmen, dedi Mavlona Fazliddin. Amirzodam, dedi Xondamir. Alisher Navoiyning dargohlarida qilgan pokiza niyatingiz ilohim ro'yobga chiqsin. Ilohim Hazrat Alisherning ruhlari hamisha sizga madadkor bo'lsin. Bu tilakka hammalari sidq dildan qo'shilib, yuzlariga fotiha tortdilar. Ertalab kun chiqayotganda Bobur xos navkarlari va beklari bilan Hirotning tashqarisidagi keng bog' ko'chadan ketib borar edi. Ko'chaning ikki tomonida Hirot ayollarining g'ishtin devorli, koshinkor gumbazli ko'shk va chorbog'lari bor edi. Salobatli bir bog' hovlining baland devori yonidan o'tayotganlarida devor tepasidan kimdir 3-4 ta atirgul tashladi. To'q qizil rangli gullardan biri Bobur mingan saman otning o'siq yoliga kelib tushdi. Gulning tikanlari ot yoliga ilinib qolganini ko'rgan Bobur devor tepasiga qaradi-yu, yosh bir qizning qiyg'och qoshlarini va qosh ustiga bostirib kiygan guldor to'qisini ko'rdi. Keyin u ot yoliga ilinib qolgan gulni qo'liga olib, labiga yaqinlashtirdi. Uzoqda yastanib turgan zanjirgoh tog'larining baland cho'qqilariga qor tushgan edi. Hirotning kech kuzida nima ham bo'lib ochilgan bu gulning ajib hidi bor edi. Bobur gulning xush bo'yi dimog'iga urilgan zahoti jilovni beixtiyor tortib, otini to'xtatdi. Uzangiga oyoqlarini tirab, egardan bo'y cho'zdi-da, devor tepasidagi qizga tikilib qaradi. Endi unga qizning olov chaqnatib turgan qop-qora ko'zlari, bu ko'zlarga nihoyatda yarashgan gulrang yonoqlari aniq ko'rindi. Bobur bu ko'chadan avval ham o'tgan edi. Qiz avvallari ham uni ko'rib, tanib qolgan ekanmi, ko'zlari mo'ltirab va uyalib bosh egdi. Bu uning salom berganimidi yoki xayrlashganimidi? 17-18 yoshlardagi bu qizning jozibasi yu mo'ltirab bosh egishi Boburga shunday ta'sir qildiki, u bir lahza nima qilishini bilmay esankirab turdi. Bu arada boshqa mulozimlar ham qizni ko'rib, otlarini to'xtatgan edilar. Boburni Muzaffar Mirzoning Hirot bo'yicha dorug'asi Yusuf Alibek kuzatib bormoqda edi. 40 yoshlardan oshgan ko'ngilchan Bobek devor tepasidagi qizni tanib kuldi-yu, "Iye, mohimmisiz?" dedi. "Obbo mohchuchugi, katta qiz bo'lib qolibsiz-a?" Qiz go'yo endi o'ziga keldi. Lip etib boshini devor ortiga oldi-yu, ko'zdan g'oyib bo'ldi. Yuzi qandaydir ichki olovning taftidan qizargan, ko'zlari g'alati chaqnagan Bobur Yusuf Alibekdan shoshib so'radi. "Kim? Kim dedingiz?" Amirzodam bu hovli Sulton Sohibqironning uzoq qarindoshlaridan biriga qarashli. Qizning otasi Husayn Bayqaroning nufuzli devonboshilaridan edilar. Bordi keldimiz bor edi. Hozir bormilar? Borlar-u, lekin davlat ishidan chetlanmishlar. Nechun? Bilmadim. Hozirgi podshohlarimiz bilan oralari yaxshi bo'lmasa kerak. Qandahorgami, G'aznagami ko'chib ketish taraddusida emishlar deb eshitdim. Otlar yurib bormoqda edi. Bobur mohim deb atalgan qizning tobora uzoqda qolayotganini o'ylab, ko'nglida kuchli bir armon sezdi. 20 kun Hirotda yurib, bu qizni nega faqat endi jo'nab ketayotgan paytda ko'rdi. Bobur hali ham qo'lida ushlab borayotgan gulga qaradi. Boyaki go'zal qiz Hirotning butun nafosatini o'z jozibasi bilan birga mana shu gulga muattar hid kabi joylab berganga o'xshar edi. Bobur gulni yana bir hidladi-da, boshidagi sallasining qatiga ko'zga uncha tashlanmaydigan qilib qistirib qo'ydi. Lekin undagi nafis bir hayajonni Qosimbek zimdan kuzatib bormoqda edi. Boburga otadek g'amxo'r bo'lgan bu odam shunday ko'hlik yigitga munosib bir qiz uchrashini ko'pdan beri kutib yurardi.
Bobur esa ko'z ochib ko'rgan yostiqdoshi Oyisha begimning bevafoligidan qattiq azor chekkani uchun ayol zotidan tortinar, ancha-muncha qizlarga moyillik bildirmas edi. Hirot malikasi Xadicha begim uni asl zoda xonadonlarga kuyov qilishga urinib ko'rdi. Bobur ro'yxushlik bermadi. Marhum Sulton Ahmad Mirzoning kichik qizi Ma'suma begim onasi bilan Samarqanddan Hirotga kelib qolgan ekan. Kayvona ayollar oraga tushib, bir mehmondorchilik paytida Boburni Ma'suma begim bilan uchrashtirdilar. Qiz juda nazokatli va go'zal edi. Ammo Qosimbek uni ko'rganda Toshkentda qolgan Oyisha begimni esladi. Chindan ham Ma'suma begim Oyisha begimning singlisi edi. Bobur orada turgan Hirotlik amma xolalarning ko'ngliga qarab qizga moyillik bildirgan bo'ldi. Lekin to'yini paysalga soldi. Ammo bog' ko'cha devoridan gul tashlagan Mohim ismli olov qizning yuz ko'zlarida nafis go'zallikka yo'g'rilgan qudratli bir ohangrabo bor edi. Ana shu ohangrabo Boburni hamon o'ziga tortib turar edi. Shunda devordan mo'ralagan qiz uning ko'z oldida qaytadan gavdalandi-yu butun borlig'ini nafis va shirin tuyg'ularga to'ldirdi. Qosimbek otini Boburning otiga yaqin keltirib, past tovush bilan so'radi. Amirzodam, bu atirgul qaysi gulzorda o'sganini surishtirib ko'raymi? Ixtiyoringiz, dedi Bobur uyalinqirab. Qizning otalari Husayn Bayqaroga xish bo'lsalar, men bu xonadon bilan albatta aloqa bog'lagayman. Bobur bu rejani ma'qullagan ma'noda bosh irg'adi. Amirzodam, agar yulduzi yulduzingizga to'g'ri kelsa, men Mohim Bonuni Hirotdanmi, Qandahor yoki G'aznadanmi, qayerdan bo'lsa ham albatta izlab topgayman. Hirotdan uzoqlashganlari sari go'zallik va nafosat nuriga yo'g'rilgan iliq tuyg'ular o'rnini Hindikush tog'ining bahaybat qoya toshlari va uning sovuq muzlariga o'xshaydigan xavotirliklar egallay boshladi. Boburning Kobuldan chiqib kelganiga 3 oydan oshyapti. Lekin u yerdagi ishonchli odamlardan xabar yo'q. Ora uzoq. Otda 1 oy, 40 kunlik yo'l. Karvon bilan Kobuldan kelgan savdogarlar noxush ovozalar eshitibdi. Go'yo Bobur Mirzo Hirot tojdorlari bilan yovlashib qolganmish. Uni Ixtiyoriddin qalasiga qamab qo'yganmishlar. Hisorda Isrofshohdan ajralib kelib, Bobur xizmatiga kirgan 20 ming Mo'g'ul sipohlari bu xabarga asoslanib, Kobulda o'z hokimiyatlarini o'rnatish harakatiga tushganmish. Mo'g'ullarning Dug'lat qavmidan bo'lgan Muhammad Husayn avvalgi O'ratepa hokimi fitnachilarga bosh bo'lmoqda emish. Ammo Kobul dorg'asi Mulla bobo Boburga sadoqat saqlab, qo'rg'on darvozalarini berkitib olganmish. Agar shu gaplar rost bo'lsa, qo'rg'on qamalda qoladi. Ammo tashqaridan 20 ming qo'shin hujum qilsa, qo'rg'onni egallashi hech gap emas. Unda Bobur Samarqand tufayli Andijondan ayrilgani kabi Hirot sababli Kobuldan ham ajralib, yana ora yo'lda muallaq qolishi mumkin. Bu xatarning oldini olish uchun Bobur Kobulga tezroq yetib borish harakatiga tushdi. Aksiga olib, qish erta boshlandi. Qavs oyida yo'q, tog' etaklariga yoqqan qalin qor otlarning tizzasiga yetib bordi. Chaqcharon degan joyda Bobur beklarni mashvaratga to'pladi. Dovonlar bekilgandir, dedi Xo'ja Kalonbek. Qandahor orqali borsak, yo'l tekis. Hindikushni aylanib o'tgaymiz. Aylanib o'tganingizgacha 40-50 kun vaqt ketgay, e'tiroz qildi Qosimbek. Ungacha Mo'g'ullar Kobul qo'rg'onini egallab olsa, keyin ne qilgaymiz? Xudo ko'rsatmasin, dedi Bobur. Ilohim bu mishmish yolg'on chiqsin. Ammo shamol bo'lmasa, terakning uchi qimirlamagay, Amirzodam. Kobulga tezroq yetib bormog'imiz shart. To'g'ridagi ko'tali zarrindan oshsak, Qandahor yo'liga nisbatan masofa 2 barobar qisqargay. 1 oy vaqt yutgaymiz. Unday bo'lsa mayli, janob Qosimbekning taklifini qabul qilaylik. Faqat dovon yo'lini yaxshi biladigan yo'lboshchi topish kerak. Bunisi menga tan, dedi Qosimbek. Ertasi kuni yana qor yog'a boshladi.
Bobur qo'riqchi yigitlari bilan otlanib chiqayotganda Qosimbek afg'onlarning Pashoyi qabilasi yashaydigan qishloqdan Sulton degan bir yo'l ko'rsatuvchini topib keldi. Olachipor salla o'ragan, baland bo'yli, burni uzun, jingalak soqoliga oq oralagan bu odamning yuzi Boburga allanechuk tund ko'rindi. Bobur u bilan ot ustida turib, dariy tilida so'zlashdi. Qishda ko'tali zarindan o'tish mumkinmi, yo'qmi? O'tganlar bor, dedi Sulton. Ammo bu yil qor juda ko'p. Ko'chki bosib qolishidan qo'rqmasangiz, siz qo'rqmasangiz, biz nechun qo'rqaylik? Men qishda o'tsam, bir o'limni zimmamga olib o'taman. Ketishda uydagilardan rozi rizolik so'rab yo'lga chiqaman. Qaytib kelmasligim mumkin. Bobur Qosimbek tomonga o'girilib, turkiy tilda so'radi. Nafasi buncha sovuq, boshqasi yo'qmidi? Boshqalari unamadi. Dovon bekilgan, jon kerak deyishdi. Bizga jon kerak emasmi? Bular shunaqa vahima qilib qadrini oshirgay. Mana shu sulton qishda ham ko'tali zarrindan o'tgan ekan. Kat xudosi aytdi. Sulton pashoyi soqoliga ingan qor zarralarini kafti bilan sidirib tashlar ekan, istehzoli kulimsirab qo'ydi. Bobur uning turkichani tushunishini sezdi, ammo istehzosini yoqtirmadi. Sultonning dilida ortiqcha g'ururmi, kuduratmi, sovuq bir narsa bordek tuyuldi. Janob Qosimbek, odamlarimizni ortiqcha xatarlarga giriftor qilmaylik. Hali ham bo'lsa, Qandahor yo'liga qaytaylik. Ammo vaqtni boy bersak, Kobul ilikdan ketgay, amirzodam. Siz bilan biz qancha xatarli davonlardan oshganmiz. Hisor tog'laridan qor bo'ronlari tagida dahshatli uchmalar, sekirtmalardan o'tib Iskandarko'lga tushganimiz yodingizdami? Xudo asraymen desa, hech gap emas. Xayr. Bu gal ham Xudo o'zi asrasin, deb Bobur sultonning yo'l ko'rsatuvchi bo'lishiga rozilik berdi. Sulton uyiga borib, chindan ham onasidan, xotini va bo'y yetgan farzandlaridan rozi rizolik so'rab chiqdi. Uning o'ziga to'q, badavlat oilasi bor. Saysxonasidagi 8ta otiga maxsus otboqar qaraydi. Bu gal qishda yo'l ko'rsatuvchi bo'lishdan maqsadi faqat pul ishlash emas. Yoshlikdan unga tinchlik bermay kelayotgan alam va intiqom tuyg'usi uning shu ishga bosh qo'shishiga sabab bo'ldi. U Qosimbekka rozilik berishdan oldin dovondan o'tmoqchi bo'layotganlarning kimligini surishtirib bildi. Bobur Temuriylardan ekani, Abu Said Mirzo uning bobosi bo'lgani sultonning 10 yasharlik paytida boshdan kechirgan fojialarni esiga soldi. Sultonning ota-bobolari Shohruh Mirzo bilan yaxshi hamkorlik qilgan badavlat odamlar edi. Shohruhning o'limidan keyin boshlangan alg'ov-dalg'ovlarda Turondan Abu Said Mirzo o'g'li Mahmud Mirzo bilan Xorazonga bostirib keldilar. Sultonning otasi Shohruh Mirzodan ko'p yaxshilik ko'rgani uchun uning nevaralariga yon bosdi. Lekin Abu Said Mirzo g'olib kelib, Shohruhning ko'pchilik nevaralarini qilichdan o'tkazdirdi. Sultonning otasi va akasini ham Shohruhiylar tomonida turgani uchun boshlarini kestirdi. Hovlilarida bor mol-hollarini, onasining bog'chalaridagi narsalarigacha talab ketishdi. Bu ham ozlik qilganday, sultonning 15 yoshli chiroyli opasini asira qilib olib ketdilar. Keyin eshitsalar, uni Abu Said Mirzo haramiga bir necha kunlik joriya qilib beribdilar. Ustma-ust kelgan bu baxtsizliklardan sultonning onasi kasal bo'lib yotib qoldi. Lekin ularning badavlat qarindoshlari bor edi. Og'ir paytda ular yordam qo'lini cho'zdilar. Sulton yigit yoshiga yetguncha zamonlar ham bir qadar tinch edi. Karvonlar ko'p qatnaydigan bo'ldi. Sulton karvonlarga yo'l ko'rsatuvchilik qildi. Savdo-sotiqdan ham yaxshi daromadlar olib, ro'zg'orini butlab oldi. Hozir qahraton qish kunida uyida oilasi bilan tinchgina o'ltirishi mumkin. Lekin Bobur ham bu yerlarga bobosi Abu Said Mirzoning izidan kelganligi sultonning dilidagi qasoskor tuyg'ularni uyg'otib yubordi. Nohaq o'ldirilgan otasi va akasi, nomusi toptalgan opasi uchun mana bu Temuriyzodadan xun talab qilib qasd olishga haqqi yo'qmi? Bu ham o'sha kelganda fotihlarning biri-ku. Turondan kelib bu yerlarda xo'jayin bo'lib yuribdi.
qani Hindukush tog'iga ham xo'jayim bo'lib ko'rsinchi. Sultan o'z xundor dushmanini eng mashaqqatli yo'llardan boshlab boradi. Uning azob tortganlarini ko'rib bir alamdan chiqadi. Ilojini topsa, dovon yo'llarida qor bo'ronlariga ko'mib qaytadi. Shu bilan otasi va akasining ruhlari oldidagi qiyomatlik burchini bajargan bo'lmaydimi? Sultan shu o'y bilan saysxonaga kirdi. Tog'larda yaxshi yuradigan eng baquvvat qora qashqa otini egarladi. Jun xurjunga 2 haftaga yetadigan qilib qovurdoq go'sht, yog'lik patir va boshqa yeguliklar soldirdi. O'zi qalin posting kiyib, yana 2 jun chakmon, issiq quloqchin, jo'rab deb ataladigan qalin paypoqlar oldi. Otlarga yem xashakni ham unutmadi. Postin tagidan beliga xanjar taqib oldi. Hamma yuklarni qizg'ish rangli miqta otga orttirdi-da, uni yetovga oldi. Bobur va Qosimbek boshliq beko navkarlar 300 kishidan ortiq. Ko'pchiligining yetovda oti bor. Tuyalarga turli yuklar, chodir va yig'ma o'tovlar ortilgan. Qish kuni bularning hammasini oziq-ovqat va yem xashak bilan ta'minlash oson emas. Avvalgi hokimlarning odatini yaxshi biladigan sulton, bular ham aholining mol holini zo'ravonlik bilan tortib olib, zaxira yig'sa kerak deb o'yladi. Ammo Bobur xazinachiga buyurib, hamma zaxiralar uchun oltin kumush tanga to'latdi. Hatto yem xashakni va qor kuraydigan yog'och kuraklarni ham tangaga sotib olishdi. Ko'z ilg'agan hamma joy oppoq qorga burkangan. Sulton qora qashqa otda oldinda yo'l boshlab boradi. Bobur va Qosimbeklar uning ketidan otliq kelishmoqda. Orqada yuzlab beko navkarlar, yetovdagi otlar va yuk ortilgan tuyalari bilan turna qator bo'lib tizilib yo'l yuradi. Bir haftadan beri har kuni qor yog'adi. Goho qalin bulutlar yirtig'idan oftob xiragina bo'lib ko'rinadi-da, ko'p o'tmay yo'q bo'lib ketadi.